Hozirgi kunda respublikamizda xalqaro hamda shaharlararo yo'lovchilarni tashishda Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqarilgan zamonaviy yutong avtobuslardan foydalanilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2003-yil 4-noyabrdagi 482 sonli qarorining 2-ilovasi O'zbekiston Respublikasida avtobuslarda yo'lovchilar tashish xavfsizligini ta'minlashga doir talablarga ko'ra shaharlararo yo'nalishlarda yo'lovchilar tashishda avtobusdagi yo'lovchilar soni o'tirish uchun belgilangan joylar sonidan ortiq bo'lmasligi kerak. Haydovchining avtobusni boshqarish vaqti 9 soatdan ortiq bo'lganda yoki yo'nalish uzoqligi 400 km va undan ortiqni tashkil etganda avtobusda yo'lovchilar tashishni tashkil etishda avtomobilda haydovchining dam olishi uchun joy jihozlanishi va qatnovga 2 haydovchi yuborilishi kerak. Mazkur avtobuslarni boshqarishga 2 nafar haydovchi jalb qilinib, mazkur haydovchilarning biri boshqaruvda bo'lsa, ikkinchisi zaxirada bo'ladi. Zaxira haydovchi hamda yo'lovchilar uchun avtobusda barcha sharoitlar yaratilgan. Shaharlararo, viloyatlararo va xalqaro yo'nalishlarda, sayohat ekskursiya yo'nalishlarida avtobuslar harakati jadvalida avtobusni har 1,5 soat boshqarishdan keyin haydovchining kamida 15 daqiqa yoxud 4,5 soat boshqarishdan keyin 45 daqiqa dam olishi majburiy tartibda nazarda tutilgan. Ko'rib turganingizdek, mazkur joy zaxira haydovchi uchun bo'lib, haydovchi dam olayotgan vaqtida yozgi vaqtlarda sovutish, qishki vaqtlarda isitish moslamalari, hattoki haydovchi boshqaruvdagi haydovchi bilan bog'lanish uchun telefon moslamalari ham o'rnatilgan. Taxograf tezlikni, ish tartibini, haydovchilar va ekipajni dam olish uchun mo'ljallangan avtotransport bortida ishlaydigan vositalarda nazorat moslamasi vazifasini bajaradi. Yo'lovchilarni shaharlararo, viloyatlararo va xalqaro tashuvchi avtobuslar servis ustaxonasi plombasi bo'lgan nazorat priborlari, ya'ni taxograf bilan jihozlangan bo'lishi kerak. Avtovokzalda xizmat olib boruvchi xodimlar tomonidan yo'lda harakatlanayotgan haydovchilarning me'yorlarga amal qilayotganligi tekshiruvdan doimiy o'tkazib boriladi. Shuningdek, yo'llarda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari hamda transport boshqarmasi xodimlari tomonidan mazkur haydovchilik kartochkasi orqali avtobusga o'rnatilgan taxograf yordamida haydovchilarning belgilangan tezlik me'yoriga amal qilganligi hamda o'z vaqtida dam olganliklari nazoratdan o'tkaziladi. Tekshiruv jarayonida haydovchiga biriktirilgan kartochka taxograf moslamasiga ulanadi hamda ulangandan so'ng taxografdan chiqqan chekda haydovchi qancha vaqtdan beri transport vositasini boshqarayotganligi, boshqaruv jarayonida belgilangan tezlik me'yoridan oshirgan bo'lsa, qoidabuzarliklari ham ushbu chekda aks etgan bo'ladi. Shuningdek, avtobusda haydovchini, yo'lovchilarni, yo'lni kuzatib boruvchi kamera moslamalari o'rnatilgan. Yo'l harakati qoidalarining 3-ilovasi 705 bandiga ko'ra, avtobusda taxograf moslamasi ishlamasa, ushbu transport vositasidan foydalanish taqiqlanganligi belgilangan. Ushbu talabni bajarmagan haydovchilar uchun jazo choralari qo'llaniladi. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 4-qismiga ko'ra, haydovchilarning xalqaro hamda shaharlararo yo'lovchilarni tashishni amalga oshiradigan avtobuslarni nazorat asboblarisiz, ya'ni taxograflarsiz yoki taxograflarni o'chirgan holda boshqarishi bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.